Assalomu alaykum aziz obunachilarim. Sizlarga bir oy oldin bitta yangilik bilan kelgan edim. Ya'ni bu mana ko'rib turganingizdek tuyaqush mas kremi. Endi menda tuyaqush yog'i ham bor. Hali upakovkadan ochilmagani uchun to'g'risi bugun ko'rsata olmadim, lekin yog'i ham bor. O'tgan safar yog'ini ham ko'rsatganman, lekin hali upakovkadan ochilmadi to'g'risi. Xullas, mana shu tuyaqush mas kremi hisoblanadi. Endi tuyaqush haqida ozgina ma'lumot o'tgan safar ham aytganman. Tuyaqushni sizlar ko'pchiliginglar balkim hayotda ham ko'rgandirsizlar. Ko'proq kinolarda, multfilmlarda ko'rasizlar, juda ham ajoyib jonivor. Endi olimlar o'rganilganda, masalan, dinozavrlar, umuman bahaybat hayvonlar suyaklari 300 yil, uzog'i bilan 500 yilda chirib ketadi, butunlay chirib ketar ekanda. Lekin tuyaqushniki 1000 yil, hattoki 1,5 yil ham chirimasdan turar ekan. Chunki bu juda ham immuniteti kuchli. O'rganilganda buni yog'i ham, go'shti ham, tuxum, umuman hamma a'zolari juda ham shifobaxsh hisoblanar ekan buni. Ayniqsa yog'ida kuchli qizdiruvchi, davolovchi komponentlar topilgan bunda. Endi bu asosan nimaga davo deydigan bo'lsangiz, bu birinchi o'rinda grijaga davo. Keyin bo'g'im og'riqlari, masalan, tizza, bel, qo'l, yelka, oyoq, umuman bo'g'im og'riqlariga, revmatizm, podagra, umuman shularga davo. Keyin masalan, oyoq qo'llaringiz ishib ketadi-yu, kechasi bilan sim og'riydi-yu, shularga ham juda ham davo. Men o'zim ham ishlatyapman. Endi to'g'risini aytsam, bundan foydalanganlar bo'ldimi deganda, juda ham ko'p foydalanganlar bo'ldi. Shuning uchun men yana olib chiqyapman-da, shularni talabi bilan. Masalan, Navoiylik Hanifa opa degan bitta ayol mendan sotib oldilar-da, 6 millimetrli grijalar bor ekan. O'shanga surganda, xullas, men dedilar, avval surmasdan oldin hasada yurardim deyaptilar-da. Shuni surgandan keyin mana Allohga shukr, 10 kundan keyin hasamni ham otib yordim. Hozir belim ham og'rimaydi, oyog'im ham og'rimaydi. Chunki grija bilasiz, bel ham og'riydi, keyin oyoqqa ham berib yuboradi-da. Umuman cho'loqlanib hasada yurardim. Hozir mana hassani ham otib, xuddi 18 yoshlardek bo'lib yuraman deyaptilar-da. Buni yana olib chiqing qizim deb 2-3 marta telefon qildilar. Endi buni mana shunaqa kubikda hisoblanaman. Mana shunaqa kubikda bu yo'riqnomalari. Mana. Endi bu ham albatta klientniki. Buni ochib o'tirmaymiz, lekin mana ko'rsataman. Mana shuni ochasizda, ishlatish tartibini aytyapman-da. Shu qatta grija bo'lsa, keyin shu bo'g'imlarga shu bir qavat qilib surasiz. Bu juda ham kuchli. Haligi 2-3 qavat qilib surmaysiz. Kechqurun yotishdan oldin yaxshilab qalinroq qilib bir qavat yetadi. Yaxshilab yedirib yuborish kerak. Mana masalan tasavvur qiling, shu grija bo'lgan yoki bo'g'im, mana bundan oldingiz, keyin olib mana yaxshilab mana shu surasiz. Yaxshilab qalinroq qilib shu bir qavatgina qilib yedirib olasiz. Yaxshilab yedirilgandan keyin xudo xolasa shu o'ranib yotasiz. Albatta shifo topasiz azizlarim. Endi buni narxi qancha deydigan bo'lsangiz, juda ham ko'pchilik nimaga narxini yozmaysiz deyshadi-da. Menga ba'zi mahsulotlarni admin ruxsat bermaydi. Nimagaligini o'zim ham bilmayman. Narxini aytmay, bo'lmasam chiqarmayman deydi. Shuning uchun faqat telefonda aytiladi narxi. Men telefonlarimni albatta yozib qo'yaman. Xullas, azizlarim, endi buni qanaqa qilib olamiz deydigan bo'lsangiz, men o'zim Toshkentda turaman. Hozir bilasiz, bir joydan bitta joyga umuman problema emas narsa jo'natish. Xohlang BTS pochtadan, xohlang Express pochtadan, taksilardan ham berib yuboraman. Xullas, qaysi yo'l bo'lsa ham men sizlarga jo'natib yuboraman buni. Demak, azizlarim, shu yana qaytarib o'taman, bu birinchi o'rinda grija bo'g'im og'riqlarini
judayam yaxshi davolaydi. Endi buni yog'i kuchlimi yo mast kremi kuchlimi deydigan bo'lsangiz, ikkalovi ham kuchli. Ikkalovini ham dozasi bitta. Bunga ham baribir bu yog'idan qilingan. Xohlang yog'ini sotib oling, xohlang mast kremini sotib oling azizlarim. Demak, bugungi ma'lumotim shundan iborat. Albatta murojaat qilayman, telefonlarimni yozib qo'yaman. Sizlarni hammanglarga men sog'lom hayot tilayman. Albatta sog' bo'lsangiz, keyin qolgan narsa tatiydi-da insonga. Albatta layklarni bosib tashlang, obuna bo'ling. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr azizlarim.